Bir kalima qulog'i qilib qo'yaman, shunga tashlab chiqib ketaveradi. Maqsud, tinchlikmi, bir gap bo'ldimi? Rangingiz boshqacha. Nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? Sendan kutmagandim, Gulnoza. Kutsaman, sendan kutmagandim, Gulnoza. Seni o'z qizimdek ko'rardim, mahallada seni maqtab yurardim. Qizimdek ko'rardim, mahallada seni maqtab yurardim. Sen bo'lsang o'g'limni boshini aylantirib yuribsanmi? O'g'limni boshini aylantirib yuribsan. Nima, Anvarni tuzog'ingga ilintirmoqchimisan? Anvarni tuzog'ingga ilintirmoqchimisan? Nimalar deyapsiz? Men hech narsa qilganim yo'q. Qanaqa tuzoq? Unda nega birdan senga uylanaman deb qoldi? Unda nega o'g'lim birdan senga uylanaman deb qoldi? Onajim ko'zini suzmasa, buqa ipini uzmaydi deyishadi. Onajim ko'zini suzmasa, buqa ipini uzmaydi deyishadi. Sendan kutmagan edim, Gulnoza. Sendan kutmagandim. Xola, men Anvarga hali yoshsan, o'zingni tengingni top degandim. Unaqa gaplar bo'lgani yo'q, ishoning, xola. Yomon niyatim yo'q. Men umuman yomon niyatim Ya bo'ldi. Qulog'imga lag'mon ilma. Nimaga? Qizim, senga bitta gap, qaytib bu eshikka qadam bosma. Senga bitta gap. Bugundan keyin qaytib meni eshigimga oyog'ingni Bordi keldini kamaytiraylik. Bordi keldini kamaytiraylik. Agar onangni ko'rgim kelsa, o'zim chiqib kelaman. O'g'limni tinch qo'y. Faqat o'g'limni tinch qo'y. Bizni tinchimizni buzma. Bizni tinchimizni buzma.